Assalomu alaykum hurmatli abituriyentlar. Sizlar bilan birgalikda birinchi marta O'zbekistonda birinchi marta testlarni video izohi bilan qilishga harakat qilyapman. Mana kelajakda savollaring bo'lsa, bemalol murojaat qilishlaring mumkin. Bu test izohlash nimalardan iborat desa, demakki sizlar kitoblarsiz berilgan testlarni to'xtatib, o'zlaring yechib va uni orqasidan izohini kutishlaring mumkin. Testlarimiz mana bu DTM 2019 dan olingan bo'lib, har xil mavzularga ajratilgan ekan. Birinchi mavzumiz demakki noun, article va numeral ekan. Endi birgalikda bir izohlab ko'ramiz. 1 2 3 ga boshlaylik. Birinchi testga e'tibor beringlar. When Sitora was in her blah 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 she left her city. Sitora 20 yoshlarini shahardan chiqib ketgan ekan. O'zbek tilida 20 yoshlar ko'prikda ishlatiladi-ku, to'g'rimi? Ingliz tilida ham xuddi shunday 20 yoshlar deb ko'prikda ishlatiladi. Ya'ni 20s bo'lish kerak-da. A javob to'g'ri hisoblanadi. Endi e'tibor bersalaring, mana bu C javobda the 20s tarjimasi 20-chi deganida. Bu the 20th qachon ishlatiladi? Biron bitta noun bilan ishlatiladi. Misol uchun the 20th book 20-chi kitob, to'g'rimi? Bizda bu yoqda in her degandan keyin biron bitta noun yo'qda. Noun yo'qligini hisob ko'radigan bo'lsak, bu C javob bilan D javob umuman bo'lmaydi degan. Bularni o'chirib tashlaymiz degan. Keyin e'tibor beringlar B javobga. B javobda 20 ga e artikli qo'yib qo'yganda, ingliz tilida bunaqa narsa hech ko'rmaganman shu paytgacha. 20 e artikli raqamlarga qo'yilmaydi. Okay? Shuning uchun buni ham o'chirib tashlar ekanmiz. Ikkinchi testga e'tibor qaratamiz. It is ... hit. Hit degan narsa qo'shiqqa ishora qilyapti. Eng ko'p ishlatiladigan qo'shiq deyapti. I like such songs. Menga shunaqa o'xshagan qo'shiqlar yoqadi deyapti. Endi e'tibor bersalaring, javobida uning 3-chi degan so'z ishlatilyapti-da. Uning 3-chi hiti deyotgan ekan. Mana shunaqa holatda biz avvalambor uning degan so'zni qo'yishimiz kerak, his degan so'zni qo'yishimiz kerak, undan keyin third degan so'zni qo'yishimiz kerak. E'tibor bersalaring, z artikli qo'yilmaydi-da. A javobda z bor, B javobda z bor, bular ishlatilmas ekan. Bularni o'chirib tashlaymiz ekan. C javob xatosiga e'tibor berilganda his thirds. Third so'zi ko'plikda ishlatilishi xato bo'lgan ekan. Buni ham o'chirib tashlaymizda. Bitta to'g'ri javob qoladi, u ham bo'lsa D javob ekan. His third hit. Bu uning 3-chi hit qo'shig'i ekan. Menga shunaqa qo'shiqlar yoqadi deyotgan ekan. 3-chi testga e'tibor beramiz. Today is my ... anniversary. Anniversary tegishsiz qo'yamizda. Tepasiga noun deymizda. Nounlardan oldin biz qaysi birini qo'yamiz desa, nounlardan oldin 10-chi degan so'zni qo'yishimiz kerak. 10-chi degan so'z 10th bo'lishi kerak. Javoblarga e'tibor beringlar. A javobda 10th bor, B javobda 10th bor, C javobda 10th bor, faqat D javobda 10th yo'q ekan. D javob eng xato javob hisoblanadi. To'xtalib o'tamiz. Endi 10th ga e artikli qo'yamizmi? Qo'yilmaydi. Buni ham o'chirib tashlaymiz. Endi e'tibor beringlar. The 10th to'g'ri-ku. Ko'pchilik bola adashib qolib turib qo'yaverishi mumkin. Lekin biz bu yerda my degan so'zni dumaloq qilib qo'yamizda. Nimaga dumaloq qildik desak, chunki my ishlatilsa borku, z artikli qo'yilmaydi. Yoki my qo'yish kerak, yoki z qo'yish kerak. Men myni dumaloq qilib qo'ygan bo'lsam, a javobdagi z ni o'chirib tashlashimga to'g'ri keladi va bu javob xato hisoblanadi. Va bitta B javobi to'g'ri ekan. Mening 10-chi yubileyim deyotgan ekan. 4-chi testga to'xtalamiz. 4-chi testga e'tibor beringlar. The highway, katta trassa is under sea tunnel. Dengizning ostidan o'tadigan tunnel ekan. For more than blah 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 kilometers. Kilometrdan oldin men nimani qo'yaman desa, 60 degan so'zni qo'yaman-da. 60 degan so'zni qo'yishim kerak. 60 degan so'zni z artikli bo'lmaydi. Bu oddiygina qo'yadigan bo'lsak, 60 kilometers bo'ladi. Shuning uchun biz A, B va D javoblarini o'chirib tashlaymiz, chunki ularda z artikli qo'yilib xato ketgan ekan. To'g'ri javobimiz bitta qolar ekan, bu ham bo'lsa C ekan. 5-chi testga e'tibor bilan qaratmoqchiman. Egyptian mummies, Misrda momiyolangan tanalar deyapti, are more than blah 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 years old. Mana years olddan xuddi shunaqa 60 kilometrga o'xshagan holat tasvirlangan. 4000 degan so'zni qo'yishimiz kerak, 4000 degan so'zni qo'yishimiz kerak. E'tibor beradigan bo'lsak, bizda A javobga e'tibor beringlar. Z artiklining qo'yilishi xato. B javobda of preдлогini qo'yilishi xato. Ana endi C ga e'tibor beringlar. 4000 years 2 marta ko'plik kelishi xatoda. Ya'ni bir marta ko'plik kelish kerak. 1000 degan so'z ko'plikda ishlatiladi qachonki minglab degan ma'nosiga ishora qilsa. Misol uchun thousands and thousands degan birikma bor.
hundreds va hundreds. Odatda thousand ko'plikda kelsa 4 degan so'z qo'yilmaydi-da. Bu ham javobi xato. Eng to'g'ri javobimiz demakki 4000 years old bo'lar ekan. Ya'ni gapning mazmuniga e'tibor beringlar. Misrdagi momiyolar demakki 4000 yoshdan oshiq ekan. More than the teaches bo'lar, dan oshiq degan ma'noga ishora qilayotgan ekan. 6-chi testga e'tibor beringlar. Is there a picture, surat, rasm bormikan on page? Pagedan keyin raqam qo'yishlari kerak. Bu raqamlaring bor-ku, birinchi, ikkinchi chi bo'lmaydi-da. 1, 2 degan so'z. 21 bo'lish kerak. Ana A javobga e'tibor beringlar. First degan javobi xato. C javobda ko'plikda kelishi xato, 20s. D javobda 20s inchi bo'lib kelishi xatoda. Va bitta to'g'ri javob bo'ladi. Page 21 bo'lar ekan, 21-page. Qiziqarli e'tibor bersalaring, page 21 dan qo'yadigan bo'lsak, page A, page 2, page 3, page B, page C, pagedan oldin hech qanaqa artikl qo'yilmaydi-da. Bu javobimiz to'g'ri. Xo'sh, keldik 7-chi test. School is my bla bla bla. Home. Ikkinchi deganda second bo'ladi. To'g'ri javobimiz C bo'ladi. A javobning xatosi nimada? My keladigan bo'lsa, Z bo'lmaydi. A javob o'chib ketadi. Ikkinchi degan so'zda to bo'lmaydi. Bu ham o'chib ketadi. D javobda artikl kelishi xato. Buni ham o'chirib tashlaymizda. Bitta to'g'ri javob C qolar ekan. Endi 8-chi e'tibor bering. When John fell over, yiqilib tushganda deyapti. He broke two of his tishlarini. Tishlar degan so'z ko'plik o'tib ketsa, B javobdagi teeth bo'lar ekan. Teeth degan so'z ko'plik o'tsa, A javobdagi toothless bo'lmaydi. Bu xato javob. Teeth degan so'z ko'plik o'tsa, C javob o'zi xato. Ikkita bo'lgandan keyin D javobdagi tooth ham bo'lmasa ekan. Eng xato javoblarni o'chirib tashlasak, bitta to'g'ri javob qoladi. U ham bo'lsa teeth bo'lar ekan. 9-chi testga e'tibor beramiz. The fundamental bla bla bla. Demak, principle degan so'z to'g'ri formasini qo'yishimiz kerak ekan bu yoqda. Of our health protection isni dumaloq qilib qo'ysizlar. Nima uchun is dumaloq qilasizlar desa, demakki fundamentaldan keyin keladigan gapning egasi ko'plik bo'lmaydi. Ya'ni ko'plik bo'lmish B javobni o'chirib tashlashim kerak, C javobni o'chirib tashlashim kerak. Bular xato javoblar. Birlik bo'lishi kerak. Ana endi solishtirib ko'ramiz. A javobdagi principle bilan D javobdagi principle ni ma'nosi nimaga to'g'ri keladi? D javobdagi ma'nosi ning bo'ladi. Biz ning qo'yishimiz uchun principlesdan keyin bironta noun kelish kerak. A yoqda noun emas, predlog kelyapti-da. Mana shu predlogni kelishligi, nounni kelmasligi D javobda emasligini bildiradi. Shuning uchun buni ham o'chirib tashlaymizda. To'g'ri javobimiz principle o'zi qolar ekan. Asosiy, demakki prinsipi sog'liqda esa kasallikdan himoya qilish kerak ekan degan ma'noga ishora qilyapti. Principle bitta bo'lgani uchun A javobni belgilaymiz. 10-chi testga e'tibor beramiz. Juda oson test. This is a chair. Bunda ko'pchilik ikkilanishi mumkin bo'lgan variant C bo'lishi mumkin. Men sizlarga bitta qoidani o'rgatib o'tdi. Ya'ni birlik ot singular noun hech qachon yolg'iz ishlatilmaydi deb yozib qo'yishlari kerak. Singular noun never alone, yolg'iz ishlatilmaydi. Ya'ni oldiga artikl albatta qo'yish kerak. Yoki en artikli, yoki z artikli, yoki my, yoki her degan so'z qo'yishimiz kerak ekanda, bu C javobimiz xato hisoblanadi. Endi sizlarga savol, mana nima uchun A javob bo'lmadi? Chunki chair undosh harfga en artikli kelmaydi. Savol, nima uchun hers qo'yilmaydi? Hers'dan keyin juda ham to'g'ri, ot kelmaydi, noun kelmaydi. Hers otsiz yolg'iz holatda ishlatiladi. Bu yoqda ot bo'lganligi uchun bu javobni o'chirib tashlaymiz. Xuddi shunaqa qoida, ya'ni 11-chi testda ham ishlatilyapti. That is map the text qo'yishlar, singular nounga degan artiklni qo'yar ekanmiz. Map qolganlar javob to'g'ri emas ekan. Xuddi shu qoida this is a student bo'ladigan bo'lsa, to'g'ri javobimiz B ekan. Boshqacha shubhali bo'lgan javob variantlaring bormi? Nima uchun C javob bo'lmadi? O'sha qoida student singular noun, unga artikl qo'ymaslik xato hisoblanadi. Demak, shuni yana bir marta yozib qo'ying. O'zbekchasiga yozaman. Birlik ot artiklsiz ishlatilmaydi. Albatta oldiga artikl qo'yishimiz kerak ekan. Student birlikda bo'lgani uchun those qo'yilmaydi. Student s harfi undoshga endi artikl qo'yilmas ekan. Telefonim jiringlab qoldi. Uydagilar kutayotgan ekan, jumladan boshladik. 13-testga e'tiborni qarataman. That is yana xuddi shu qoida. A cat bo'lar ekan. 14-testga e'tiborni. The book is on ... table.
on the table javobi haqiqatdan ham 100% to'g'ri. Endi bu aniq bo'lyapti-da. Kitob, anu stol ustida bo'lib qolyapti. Table avvalambor singular noun, ya'ni birlik ot. Birlik ot bo'lsa nima bo'libdi? Birlik otdan oldin bo'sh artikl qo'yilmaydi, bu xato hisoblanadi. En artikli ham qo'yilmaydi, bu ham xato hisoblanadi. Ana endi artiklning ma'nosi nima bo'ladi? Artiklning ma'nosi stollar, ko'p, shulardan qaysi biridadir ma'nosiga ishora qiladi-da. Kitob qaysi bir stolning ustidadir ma'nosiga ishora qilib qoladi. Endi kitobimiz bitta. Bitta kitob aniq bitta stol ustida bo'ladi, on the table. Endi bu gapni aytayotgan odam qo'li bilan iloji bo'lsa ko'rsatgan bo'ladi. Ana shu stolning ustida deb degan ma'noda. 15-test Londonga artikl qo'yilmaydi. Shuning uchun to'g'ri javobimiz D bo'ladi. 16-testda odamlarni kasb bilan aytayotganda biz student, artikli qo'yamiz, to'g'ri javobimiz D bo'ladi. 17-test this is a pen, to'g'ri javobimiz D. 18 esa you are a student. Mana ko'pchilik bolalar shu qo'ymaslikka ham harakat qiladi. Qachon qo'ymaydi? Agar studentimiz ko'plikda bo'lsa, misol uchun you are nuqta students bo'lganda edi, biz bunga qo'ymasak bo'lardi. Okay? Biz bu yoqda students bo'lsa, ishasa qo'ymasak bo'ladi. Endi hozirgi javobda student birlikdagi ot, tagichisi bilan birlik ot deb birlik otga artikli qo'yilar ekan. 1, 2, 3 boshladik. 19-testda xuddi shu qoida ishlatilayotgan ekan. Notebookda ichib qo'yamiz, singular nounga artikli qo'yar ekanmiz. It is a notebook. 20-testda ham xuddi shu qoida. That is door, singular noun, artikli ishlatar ekan. That is a door, to'g'ri javobimiz A bo'ladi. 21da ham xuddi shu qoida, to'g'ri javobimiz D bo'ladi. 22 to'g'ri javobimiz A. 23 xuddi shu qoida, to'g'ri javobimiz A. Alina qo'yamiz. Endi mana 24da ko'zingizni ochamiz ekan. Glasses tagichisi qo'yib ko'plik deb yozib qo'ysa, plural. Plural nounga B javobdagi artiklini va D javobdagi artiklini qo'ymasak ekan, chunki bu artikli faqatgina birlikka ishlatiladi. Glass tagichisi qo'ydik ko'plikka C javobdagi zatni qo'yamizmi? Yo'q, chunki zat yoniga yozib qo'ying plus birlik ot. Zat ham birlik otlarga ishlatiladi. Bitta to'g'ri javobimiz qolar ekan, bu ham bo'lsa A. Those are glasses tarjimasi ana ular stakanlar ekan. 25-test. Did you say you wanted blah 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 picture hook or two? Ilgak, rasm ilgak. Or two. Or two ning ma'nosi nima degani? Yoki ikkita degani. Bitta yoki ikkita bo'lish kerak. Bitta degan so'z artikli bo'ladi. Shuning uchun biz C javobini belgilar ekanmiz. Bittami or two, ikkitami deyapti-da. Xuddi shu qoida bor, 26da ham ishlatilyapti. Bitta mix yetarli emas deyapti. I need several tagichisi qo'ysalar, several ko'plikda ishlatilyapti. Menga deyapti, bir necha mix kerak deyapti. Bitta mix bo'lmaydi deyapti. Bitta mix bo'ladigan bo'lsa, to'g'ri javobimiz D javobdagi nail bo'lar ekan. Xo'sh, 27. You should get out into the fresh air on ... day like this. Day tagichisi qo'yamiz, singular noundan artiklesiz kelish xato yoki en artikli kelish xato. Day javobdagi ko'plikda bo'lmishi these ni qo'yishimiz xato, chunki day birlikdagi otda. Shuning uchun day bo'lar ekan. Xo'sh, 28-testda one day bir kun kelib, many years later ancha yil keyin I learned the truth. Truth ni tarjimasi haqiqat. Odatda ingliz tilida yagona bitta bo'lgan narsalarga z artikli qo'yiladi. Haqiqat bitta bo'ladi, shuning uchun the truth bo'lar ekan. Truthga z artikli qo'yamiz ekan. Qolganlar to'g'ri kelmaydi. Qolganligi 1, 2, 3. 29-testga e'tiborimizni qaratamiz. They were edi, over, dan ko'p. 100. 100 oldiga biz 1 qo'yishimiz mumkin. 100, 200, 300. Javobiga e'tibor bersang, 1 yo'q, 2 yo'q, lekin 1 ni o'rniga bosadigan artikli bor. Demakki, 100lardan, thousandlardan, millionlardan oldin artikli kelsa 1 degan ma'noni bildiradi. Artiklining ma'nosi bu. Shuning uchun biz B javobni
to'g'ri qilib belgilaymiz ekan. 30-test. This farm has a great number of. Great number ofdan keyin ko'plik ot qo'yamiz deysizlar. Qaysi biri ko'plik ot desa, sheep ko'plik ot ekan, juda ham to'g'ri. Ox ko'pligi oxen, goose ko'pligi geese, cow ko'pligi cows. 31-testda 1000 tegishsiz qo'yishlar, 1000. Oldindan 1 degan so'zni qo'yishlaring kerak. 1 bo'lsa 8000 bo'ladi. 32-testga e'tibor qaratamiz. Ya'ni 2,5 ni to'g'ri kelgan frazasini qo'yishimiz kerak ekan. To'g'ri javobimiz D bo'ladi. 2 and a house bo'lar ekan. Mana bu A javobdagi 2 house tarjimasi biron bitta olmani olib turib 2 ga bo'lib qo'yishlaring. Ikkita teng bo'lakka ajralib qoladi-ku. Mana shu A javobning ma'nosi ikkita teng bo'laklar deganida, ikkita teng. B javobdagining ma'nosi 1 taqsim 2 degani, 1 second. Lekin odatda ular 1 second degan so'zni ishlatmaydi-da. O'rniga a half degan so'z ishlatadi. A half. Yarim degani. Demak, a half degan so'z yarim bo'ladigan bo'lsa, biz undan oldin 2 qo'yishimiz kerak. 2 and a half. C javobi ham xato ekan. 2.112 kelishi xato. 33-test. Avenue tegishsiz qo'yamiz. Ko'chaning nomi. Ko'chaning nomlariga odatda zarfli qo'yilmaydi. First Avenue, Second Avenue, C javobimiz to'g'ri bo'ladi. 62nd Avenue bo'lar ekan. Ko'pchilik bolalar 62nd ga qarab turib Avenue'ga zarfli qo'yib qo'yishadi-da. Lekin ko'chalarga zarfli qo'yilmaydi, eslab qolamiz. 34-test juda ham qiziqdi, qaynlar. Nima deyapti? Electrical energy cost is dollar belgisi qo'ygan 0.12 per kilowatt hour. Kilowatt hour. Demak, biz bu yerda 12 dan to'g'ri belgilab qo'yishimiz kerak ekan. Misol uchun ana A javobga e'tibor beringlarda note 0 degani, point nuqta degani. 12 to'g'ri kelyapti, faqat unga dollar degan so'zni kelishi shubhali. Nima uchun sizlaring? Chunki 12 dan keyin dollar emas, dollarsiz kelishi kerak. A javobning xatosi shunda, shubhali joyi shunda. Okay, shuncha A javobni o'chirib tashlayman ekan. Keldik. B javobi 12 cents rostdan ham to'g'ri keladi. To'g'ri keladi. Mana 12 dollars xato. Buni o'chirib tashlayman. D javobni qarang. Note 0 degani. 1 and 2 cents. 1 and 2 emas-da u. 12 cents bo'ladi. 12 cents ni o'zi to'g'ri bo'ladi. Shuning uchun to'g'ri javobni B qilib belgilar ekanmiz. 35-test shu paytgacha tushmagan testlardan, birinchi testlardan. Demakki 2S 6D degan so'zni topishlaring kerak ekan. Endi ko'pchilik shunaqa deb o'ylaydi-da, qaynar abituriyentlar o'qiyotganda he paid 2 S harfi yozilgan-ku, cent deb o'ylaydi-da. Cent deb o'ylab turib, ular misol uchun C javob belgilab qo'yish mumkin-da. Cents and $6 deb belgilab qo'yish mumkin. Lekin bu javob juda ham shubhali. Chunki avvalambor dollar kelish kerak, undan keyin cent kelish kerak-da. O'zi pullarda aytayotganda birinchi kattasi keladi, keyin kichkinasi keladi. Shu C javobi shubhali bo'ladi. Ya'ni cent kelib turib keyin dollar kelishi xato hisoblanadi. Avvalambor dollar kelish kerak, undan keyin cent kelish kerak. Xo'sh. Ana A javob belgilanganlarni chiqib qoladi. A javobda 2 cents deyotgan ekan. Aslida cent so'zi bor-ku, cent so'zi S harfi bilan emas. Bu S harfi bilan yozilganligi xato. Cent degan so'z C harfi bilan yozilishi kerak. Mana shu jihatda xato ketgan ekan. A javob xatosini aytyapman-da. Okay. Keldik B javobiga qarang. 2 pence and 6 pennies ekan. Xullas, mana bu to'g'ri javobni aytib qo'yay. Eski inglizdan olingan test bo'lib bu. D javobga ishora qilar ekan. D javobda shunaqa ingliz tilida eskida shunaqa ishlatilgan ekan. 2 shillings and 6 pence ishlatilgan ekan. Okay? Mana bu B javobda yana bitta shubhali tomoni aytib, birinchi pence kelib, ikkinchi marta pennies kelmaydi-da. Chunki ikkalasi ham bitta ma'noni anglatadi, tangani anglatadi. Shuning uchun buni o'chirib tashlaymiz ekan. Okay? Qolgan testga yana vaqtim. 36-testga e'tiborlarni qarataman. On average, umumoganda o'rtachasiga a car hire ijaraga olish mashinani in Jeju City shahrida costs 25 pounds per day. Javobni aytib qo'ydim-ku. 25 pounds kelgan javob bizda B javobida ekan.
Dollars emas, pence emas. To'g'ri javobimiz 25 pounds shilling ekanda. Okay? 37-chi test. Nuqta of students. Yuzlab degan so'z ishlatamizda bu yoqda. Yuzlab deganda hundreds deb ko'plikda ishlatiladi. Hundreds of students. Ya'ni buni ma'nosi 100 emasda 200, 300 ta 200 ta 300 ta bu miqdor aniqlovchisi bo'lib qoladi. Hundred of student bo'lmaydi, hundreds of student bo'ladi. To'g'ri javobimiz B bo'lar ekan. Mana shunga javob beramiz. Endi 38-chi testga e'tibor beramiz. He buys sotib oladi bla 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 of meat every week. Har hafta go'sht sotib olar ekan. Shunda qaysi birini qo'yamiz? Juda ham to'g'ri. Half a kilogram bo'lar ekan. Buni tarjimasi yarim kilo. Mana shu yerda qanday bo'lsak bo'ladi? Yarim kilo degan so'zni bilasizlarmi? Kilogramning ma'nosi 1 kilo degan. Kilogram ma'nosi 1 kilo. Half esa o'shani yarmi degan. Half yarmi, kilogram 1. 1 ni yarmi deyapti-da. Okay. 39 ga to'xtalamiz. The exam takes 1.5 hours. Hours bo'ladi. Shunda to'g'ri javobimiz B bo'lar ekan. Tabriklaymiz. Boshqacha variant belgilaganlar bormi? Misol uchun nima uchun? Second bo'lishi shubhali. Mana 1 point degan so'z qo'yilishi ham shubhali hisoblanadi. Buni o'chirib tashlaymiz. Half an hour. Half an hour nechiga ishora qiladi? 30 minutga ishora qiladi. Half yarmi degani, an hour 1 degani. 1 ni yarmi bo'lsa 30 minutga ishora qiladi. Bizda 30 minutdan nechta yo'qda? 3 ta. Bu javob xato. 40-testga e'tibor beramiz. 40-testda Browns have got demak 3 children deyilgan ekan. 3 ta farzand. Endi children degan so'z ko'plik o'tgandan keyin B javobdagi child, D javobdagi child javoblar o'chib ketadi. To'g'rimi? To'g'ri. Endi two girl bo'lgan, two boy bo'lmaydi hech qachon. Mana two boys bo'ladi va oxirida one girls bo'lmaydi. A javob o'chib ketadi. Va to'g'ri javobimiz C qolar ekan. 41-testga to'xtalamiz. 41-testimizda there are many tegisponlar. Many restoran ko'plikka o'tkaziladi. A javob bilan B javobdagi birlikdagi bo'lmish restoranlarni o'chirib tashlaymiz, okay? Restaurants and davomida e'tibor beringlar, theater ham ko'plikda ishlatiladi. Bu degani D javobdagi theater bo'lmas ekan. Buni ham o'chirib tashlaymiz va to'g'ri javobimiz C qolar ekan. Theater, cinemas ko'plikda ikkalasi ham ishlatilar ekan. Okay? 2 3 boshladik. 42-testga e'tibor beramiz. On their tour of Africa, the Browns visited 6 dan keyin dumonoq qo'yamiz, ko'plik kelish kerak ekan. Bu degani country, D javobdagi country bo'lmas ekan. Okay? B javobdagi country bo'lish uchun countriesdan keyin bironta noun bo'lish kerak. Bu yerda noun yo'qligi xato hisoblanadi. Buni o'chirib tashlaymiz ekan. Rostdan ham countries bo'lgandan keyin undan keyin 5 dan keyin D ni apostrofi bo'lmaydi-da. C javob o'chib ketib turib D ni o'zi qolar ekan. Rostdan ham to'g'ri javobimiz A bo'lar ekan. 43-testga e'tibor beramiz. In this cartoon birlikka ishora qilganligi uchun cat ni ko'plikka o'tkazib olmaysizlar. Ya'ni B javob xato demoqchiman-da. Cats bo'lmaydi, cat bo'ladi. Hunters ov qiladi. Sichqonlarni bo'ladi-da. To'g'ri javob shunda mice bo'lar ekan. A javobni belgilaymiz ekan. Endi mana holat paydo bo'ladi. Nima uchun A, C javob bo'lmadi desa, mouse'ni ko'pligi mouses bo'lmaydi. Bu javob ingliz tilida yo'q. Shuning uchun buni o'chirib tashlaymiz. Ba'zi bir odamlar savol berib qolishi mumkin. Nimaga mouse bo'lmadi? Desa sizlar aytasizlarki, mouse birlikdagi otni artikelsiz kelishi xato. Artikel qo'yilmasligi xato. Mana shu yerda artikel yo'qligi xato. Agar mouse bo'lganda balki to'g'ri bo'lardi. Tushunarli bo'lyaptimi? Ya'ni artikelning yo'qligi xato. Davom etyapmiz. 44-test. Do you know those dan keyin ko'plik ishlatiladi. Ko'pligimiz esa people bo'lar ekan. People ni s harfi qo'shilmas ekan. Xo'sh, 45-testga to'xtalamiz. These ko'plikda bo'lganligi uchun A javobdagi shu, B javobdagi shularni o'chirib tashlaymiz. Shoes bo'lar ekan. Too small for me. They hurt, og'ritadi mening oyog'imni bo'lgandan keyin fit ko'plikka o'tsa fits bo'lmaydi. D javobdagi fits s qo'shimcha kelishi xato. C javobimiz 100% to'g'ri hisoblanadi. Shuning uchun buni belgilaymiz. 46 ga e'tibor beringlar. They have got somedan keyin ko'plik kelish kerak, to'g'rimi? Men bu bilan nima demoqchiman? C bilan D bo'lmaydi, o'chirib tashlaymiz uni. Chunki yerda ko'plik
emas, birlikka ishlatilyapti. And potato. Potatoning ko'plik formasi a javobdagi potatoes davomidan tomato ham ko'plik o'tib ketadi, tomatoes bo'ladi. B javobda ikkita xato bor. Potatoes xato yozilgan, tomato birlikda yozilganligi xato. Va bitta to'g'ri javobimiz qoladi A ekan. Xo'sh, keldik 47-testga. Autumn is coming, kuz kelayotgan ekan. The bir narsa are starting to fall, tushayotgan ekan from the daraxtlardan. Daraxt, men aytmoqchimanki, C javobdagi tree va D javobdagi tree apostrof bilan kelishi xato hisoblanadi. Daraxt ko'plik o'tib olishimiz kerak. Yoki A javobdagi trees yoki B javobdagi leaf degan so'z ko'plik o'tsa F harfi V ga aylanib ketar ekan. Shuning uchun to'g'ri javobimiz A qolar ekan. B javobni o'chirib tashlaymiz. Ya'ni leaf ko'plikka o'tgan S harfi bilan kelishligi xatodan. Okay, 48 ga to'xtalamiz. In the UK school student ko'plik o'tib ketish kerak ekan. Nima uchun desa R ni dumaloq qo'yinglar. R ni dumaloq qo'yamiz. R ko'plik o'tgandan keyin noto'g'ri javoblar bo'lmish. B va D larni o'chirib tashlaymiz ekan. Student ko'plik o'tsa students bo'lar ekan. Davomida are not allowed to work more than 2 hours on a school. Artiklni dumaloq qo'yinglar mana shu yerda. Bu demakki dayni birlikda ishlatinglar deyapti-da. C javobdagi days bo'lmasa ekan, buni o'chirib tashlaymiz va bitta to'g'ri javobimiz A qolar ekan. Qolganiga yana yechib chiqishga ozgina vaqt beramiz. Ready go. 1 2 3 boshladik. 49-testga e'tibor qaratadigan bo'lsak, in UK there is a ni dumaloq qo'yasizlar. Bu bilan nima demoqchi? Birlik qo'yishimiz kerak. Wage ni ko'pligi bo'lmaydi. For adults and 5.52 n yana artiklni dumaloq qilasizlar. U ham birlikda bo'ladi. Ikkalasi ham birlikda kelgan variant B javobli ekan. To'g'ri javobimiz B ekan. A javobda nimasi xato? Apostrof kelishi xato. B C javobda nimasi xato? Ours ni ko'plikda kelishi. D javobda ikkalasi ham xato ekan. Okay. 50-test ras osonlardan bittasi Z nuqta was beginning to rise. Quyosh birlikda bo'lgandan keyin unga C javobdagi sans bo'lmaydi. O'chirib tashlaymiz. Davomidan the fisherman ko'plik o'tgandan keyin B javobdagi months ishlatilishi xato hisoblanadi. A javob xatosida fisherman birlikda kelishligi xato, ko'plikda kelish kerak-da. To'g'ri javobimiz D bo'lar ekan. Endi savol paydo bo'ldi. Nima uchun bu birlikda kelmaydi desa, davomidan zair degan so'z dumaloq qo'yiladi. Zair baliqchilarni ko'plikka o'tkazib o'tgan ekan. 51-test. Gapda oxiridagi to degan so'z dumaloq qilasizlar. To ko'plikda ishlatilyapti. Country degan so'z ko'plik o'tsa countries bo'ladi. Bu degani A javobdagi bilan B javobdagi country birlikda. Apostrofli kelishi ham xato ekan-da. Apostrof bo'lmaydi ekan. O'chirib tashlaymiz, chiqarib tashlaymiz. Endi commissionda birlikda ishlatamiz, ko'plikda ishlatamiz va birlikda ishlatamiz chunki bizda bu yoqda ham e turibdi, ham was turibdi, juda ham to'g'ri. 52-testda one day I went to a artiklni dumaloq qilasizlar. Artikli nimaga ishora qiladi desa, bookshopda ko'plikdagi bo'lmish B javobi va D javobi chiqib ketadi. O'chirib tashlaymiz buni. Apostrof kelishi xato hisoblanadi ekan. Buni o'chirib tashlaymiz. To'g'ri javobimiz C bo'lar ekan. 53-testga e'tibor beramiz. In America many blah blah blah. Many ko'plikda, family ko'plik o'tib ketadi, families o'tib ketadi. Bu degani A bilan C javobi o'chib ketadi. Make lanterns out of pumpkin birlikda ishlatilishi xato. Ko'plikda ishlatilyapti hamma holatda pumpkins, decorate va oxirida symbolni birlikda kelishi xato. Symbols ko'plikda kelish kerak ekan, okay? Bular hammasi ko'plik bo'lishi kerak. Traditional symbollar ko'plikda bo'lar ekan. Ya'ni B javob to'g'ri demoqchiman-da. Okay? 54-testga e'tibor beramiz. Here da is turibdi-ku. O'sha isni dumaloq qo'yinglar. Nima uchun desa, chunki u is birlikka ishora qilyapti. Men buni nima demoqchiman? D javobdagi chances bo'lmas ekan. Here is your chance to see lots of dates qo'yinglar yoki dumaloq qo'yinglar. Ko'plik famous people ko'plik o'tsa, people's A javobdagi bo'lmaydi. Va oxirida time degan so'z ko'plikda ishlatilmas ekan, time bo'lar ekan, the same time. To'g'ri javobimiz B qolar ekan. Qolganiga yana ozgina vaqt beraman, yechib ko'ringlar. 55-testga e'tiborimizni qaratib ko'ramiz. You don't have to buy. Sotib olishingizga majbur emas. Artiklni dumaloq qo'yamiz. Artikldan keyin newspaper degan so'z ko'plikda ishlatilmaydi. Bu degan A javobdagi newspapers, B javobdagi newspaperslar o'chib ketadi. A newspaper bo'lar ekanda.
to know about the current news degan so'z birlikda ishlatilmaydi. Ya'ni aytmoqchimanki, B javobdagi new bo'lmaydi. News bo'ladi. Shuning uchun to'g'ri javobimiz 2 marta D bo'lar ekan. 55-test. I was surprised that my blah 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 failed his ni nima qilib qo'yasizlar? Tepasiga birlik deb yozib qo'yasizlar. Birlik bo'lsa, men ko'plikdagi brothers bo'lmish A javobni o'chirib tashlayman. D javobni o'chirib tashlayman ekan. Davomidan test birlikdami, ko'plikdami degan savolni bilishim uchun davomini aytib qaranglar nima deyapti. I expected him himdan keyin to pass it ni nima qilib qo'yasizlar. O'sha it testni birlikdagisiga ishora qilganligi uchun men C javobdagi ko'plikdagi bo'lmish testni o'chirib tashlayman ekan. Va to'g'ri javob 100% B javob bo'lar ekan. Shubhasiz B javob bo'ladi. 57-test. They were walking down the ko'chada ketayotgan. Nechta ko'chada? Bitta ko'chada ko'chaga ko'plik bo'lmaydi, apostrof qo'yilmaydi. Shuning uchun A bilan D o'chirib tashlayman, e'tibor beringlar. They were holding, ular ushab ketayotgandi. Bitta qo'lmi yo qo'llarmi? Hands bo'ladi. Ya'ni bitta qo'lni javobni o'chirib tashlab turib, handsni nimalar qilib qo'yar ekan, belgilab qo'yar ekanmiz. 58-testga e'tibor beramiz. Mike typed the ... then he put them ni nimalar qilib qo'yamiz? Ko'plik. Demakki, letter ko'plik o'tib ketgandan keyin men aytmoqchimanki, C bilan D eng xato javob hisoblanadi. Ularni o'chirib tashlangan ekanda, e'tibor beringlar, davomidan all in several pages qo'yinglar. Several ko'plikka ishlatiladi. Demakki, B javobdagi envelope bo'lmish birlikdagi so'z xato bo'ladi. To'g'ri javobimiz 2 marta A javobi bo'lar ekan. 59-testga e'tibor qaratamiz. I have ... flat. Flat birlik ot. Birlik otni artikelsiz kelishi xato. Men aytmoqchimanki, A javob ketdi. Davomidan on ... top floor. Floorni tegishib qo'yiladi. Bu ham birlik ot. Birlik otni oldin artikel qo'yilmaslik yana xato. Men nima demoqchiman? C javob noto'g'ri demoqchiman. O'chirib tashlaymiz uni ham. Davomidan bo'ldi. D javob bo'lmaydi, chunki I have odatda have fe'liga nisbatan noun kelganda A artikeldan ifodalanadi, chunki biz birinchi marta aytayotgan bo'lar ekanmiz. 60-testga e'tibor bilan qarataman. I had ... very bad night. Night xuddi o'sha have qoidasiga ishora qiladi. Have'dan keyin singular noun kelsa A artikel qo'yiladi. Men aytmoqchimanki, mana A javob bilan B javob eng xato javoblar bular bo'lmaydi. A bad night bo'ladi. Davomida I didn't sleep at all during o'tib ketgan kecha bo'lgani uchun A night emas, Z night bo'ladi. O'tib ketgan kechaga ishora qilganligi uchun. E'tiborlaringga 61-testni ham havola qilib ko'rmoqchiman. 61-testlarda yo'q, menda bor. I didn't have much time. James made ... omelette. Omelette degan so'zni Macmillan lug'atidan qidirib ko'rdim. Singular noun ekan. Singular noun birlikda kelyapti. Birlikda kelsa, biz bunga A harfini qo'yar ekanmiz. Yo'q, A emas, an omelette bo'lar ekan. Unli harf bo'lganligi uchun. 62-testga e'tibor qaratamiz. Is there any difference between English spoken in United Kingdom? Bu yoqda English spoken United Kingdom aniqlik kirityapti. United Kingdom o'shaning uchun ingliz tili Z qo'yiladi. Xuddi shu qoida davomida ham ishlatilyapti. Meaningdan keyin some words bo'lgani uchun bunga ham Z harfini qo'yamiz va to'g'ri javobimiz D bo'lar ekan. E'tiborlaring uchun rahmat. Salomat bo'linglar. Keyingi testni izohimizda pronounimizni kutib qolinglar. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar. Har kuni yoqdimi sizlarga?